Agrobog'bon kuzatuvchilari, barchaga salom. Bugun sizlar bilan biz mevalar haqida, daraxtlar haqida, qanaqa ekilish, qanaqa tartibi, qanaqa qaraladi, hammasini men sizlarga ochiqroq qilib tushuntirib beraman. Sizlar faqat obuna laykni albatta bosinglar. Birinchi o'rinda hammaga yoqadigan narsa qulupnoy haqida gaplashaylik. Qulupnoylarimiz asosan avgust oyida ekilishni boshlanadi. Ochiq yerlarga, teplitsalarga shu dekabr yanvargacha eksalaring bo'laveradi. Teplitsani isitish kerak qishda eksalaring. O'shanda yaxshiroq meva qiladi. Agar isitmasalaring divanli qilib salafan yopasizlar, yerdimli gumbaz qilib salafan yopib qilsalaring ham bo'ladi. Bir haftada bir marta yoki ikki marta terasizlar. Shunaqa bo'ladi. Qulupnoy shu avgust oyida ekilinadi. Biz ochiq yerlarga 60 yoki 70 agatga ekilinadi. Hozir juda ham urf bo'ldi 65 agatga ekish ekilinadi. Qulupnoy haqida yana videolarimiz bor, kanalga o'tib qaraysizlar. Qanaqa ekiladi, qay tartibda ekilinadi, bularni ham sizlarga yaqinda avgust oyi kelyapti. Avgust oyida ko'rsatamiz. Qulupnoy ekish niyatida bo'lganlar harakatlarni boshlanglar. Avgust oyidan avgust oxirigacha eksalaring bo'laveradi. Ochiq yerga. Undan keyin ham eksalaring bo'laveradi sentyabrlarda-yu. Mevasi kamroq bo'lib qoladi bahorga kelib. Qulupnoy ekasiz. Ustini plyonka bilan, oddiy plyonka bilan yopib qo'ysangiz, kanalimizda bor bu video ham. Aprel oyida pishadi. Aprelda o'sha 15laridan keyin pishishni boshlaydi. Ertaroq qimmatroq bo'ladi, shunda sotilinadi. Agar ustini plyonka bilan yopmasangiz, mayda pishishni boshlaydi. 5laridan keyin 10laridan mayda oxirigacha bo'ladi. Qulupnoy mavzuimiz tugadi. Endi sizlar bilan mevali daraxtlar bo'yicha gaplashamiz. Mevali daraxtlarga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda qaysidan boshlasam ekan? Hamda shoftoladan boshlaylik, chunki shoftol o'zimga yoqadi. Haligacha ota yoqi degan shoftollar bo'ladi. Archib turib, tukli bo'ladi. Shuni yesalar juda zo'r ketadi. Ariqda bo'yiga o'tirib olib, yoshligimizda etagimizga qilib olib, to'ldirib chiqib, ariqda bo'yida yeb o'tirardik. Bir o'tirganda 4 kilo 5 kilo yeb qo'yardik-da. Endi hozir unaqa yeyolmayapmiz. Ular shoftoli ekilish tartiblari. Eng kamida 4 metrga 3 metr sxemada ekilinishi kerak. Ili 5 metrga 3 metr. Hozir ko'p joyda 2,5 metrga ekiyoryapti. Ekib olsa ham bo'laveradi, keyinchalik daraxt katta bo'lib ketganda keyin bo'ladi. Undan 5 metrga 3 metr yo 4 metrga 3 metr shaklda ekilinadi. O'shanda zo'r bo'ladi. Agrotexnikasi ham, traktori ham, ichiga ekin eksangiz ham, hamma dori sepilishlari ham hamma tomonlama zo'r bo'ladi. Shoftoli shunday narsa, kosasimon shaklda bo'ladi. Kosami mana piyala deylik. Piyalasimon dumaloq shaklda bo'linadi. O'rtasi ochilib yoshligida 2 yil, 3 yil, o'sha oxirigacha, umrining oxirigacha shunaqa qilib kesilinadi. Tepasi kesilinadi har yili. Shoftoli haqida kesilishlar ham videolari bor kanalda. Yana ham hozir kanalimizni rivojlantiryapmiz, kuchaytiryapmiz. Endi astodil harakat qilishni boshlaymiz, kanalni yuritamiz. Xudo xolasa original videolar bilan, original deganda qandaylik yolg'onsiz. Shunday biz montaj qanday ishga ketyapti, qanday shunaqa bo'lyapti. Shunaqa qilamiz, keyin yolg'on gaplar xudo xolasa gapiramiz, yolg'on ishlar qilmaymiz. Agar mabodo internetda qanaqangidir videolarni ko'rib menga yuboringlar, Telegram sahifalarimiz ham bo'lishi kerak, nomerimiz bor. Qoldiramiz, shu nomerim orqali Telegramga jo'natinglar. Shu qanaqa daraxt, bu qanaqa meva, shunaqa deyapti, shu rostmi yolg'onmi desalaring, men sizlarga haqiqatni aytib beraman. Ular shunaqa shoftolimiz shu. Endi bugun boqchamiz. To'g'ri tushunasizlar. Shu 4 metrga 3 metr, 5 metrga 3 metr bo'ldi. Shoftoliga endi asosan kuz oylarida miskiporoz, bordo deyiladi. Iso shunaqa dorilar sepilinadi 2 marta. Kuzda bir, kech kuzda, keyin erta bahorda bir sepsalaring bo'ladi. Erta bahordalik yomg'ir orqali kelayotgan qanaqadir kasalliklar, havodan keladigan kasalliklarni bu himoya qiladi. Shunday kilonka bo'lib yopishib oladi daraxt shoxlariga, hali qariq hasharotlarni kirgizmaydi, yaqinlashtirmaydi. Shtopkalar bor, shunaqa shunga o'xshash kasalliklar. Keyin o'sha mevasi katta bo'lgan paytda, sal katta, bunday dovcha deydi-ku, g'o'ra deyiladi bizda. Shunaqa bo'lib qolgan paytda o'sha dori sepilishni boshlanadi.
shiraga qarshi, qurtga qarshi sepaverasizlar. Keyin endi qolgan vitaminlar qo'shish o'zlaringga havola. Qanaqa vitamin qo'shib sepishlaring. Shunaqa qilib sepilinaveradi. Etap har 10 kun, 12 kunda bir cho'zilib ketsa 15 kunda bir dori sepib tursalaring, xudo xolasa daraxtlaringga shira ham tushmaydi. Shaftoliga asosan sho'r tushadi, sho'r ham tushmaydi. Qurt ham tushmaydi, mevalarning katta sizlar aytgandek bo'ladi. Shaftolni mevaga kirish vaqti 2-yildan ham hosil beradi. Kanalimga kirib ko'rsanglar, 2 yashalik ko'chatimiz meva qilib yotibdi shaftolida aynan. Asosan meva olishga 3-yildan keyin qiziqish bildirishlaringizni so'raymiz. Bitta shaftoliga emas, hamma mevaga ham. Chunki 3 yil ichida daraxtni zo'r shakliga keltirib, baquvvat stolini yo'g'on qilib olsalaring, aytgan mevalaridan beradi. Daraxt ham pichimi kichkina bo'lib qolmaydi. Tushundilaringmi? Endi sizlar bilan boshqa meva haqida gaplashamiz. Endi shu qaysi meva haqida? Shaftolidan keyin olma haqida gaplashaylik. Mana qishin, yozin shu olma terilib, xolodilnikka bosilinadi, boshqa bo'linadi, saqlanadi. Yana shu olma pishguncha bizni olma bilan ta'minlaydi bu olma. Shunaqa narsa. Olma uzilmaydi hayotimizda. Yil 12 oy, qishda ham, yozda ham, kuzda ham har vaqt olma bor. Olma endi bilasizlar, juda ham vitaminga boy meva. Hamma mevalar ham vitaminga boy. Aynan olmani temir moddasi bor, boshqa dasturxonimizda bo'ladi-da. Olmani hamma nimalari ko'p. Hozir yangi chiqqan sortlar bor. Pink Lady bor, Jeremy bor. Yani Green Gala chiqdimi? Shunaqa Green Smith, Gala, Devil Gala. Sanamiz ko'p. O'zi eng olmalarning ichida eng yaxshisi o'zi eski sortlarimiz Golden bor. Eng zo'r sort menga yoqadi, sap-sariq bo'ladi. Juda ham shirin olma. Hozir yangi chiqqan Pink Lady ham yaxshi nav, ekishlarini tavsiya qilaman. Noyabr oyida, dekabr oyida qor yog'sa ham daraxtda turaveradi, uzilmaydi, bandi qattiq to'kilmaydi, ancha-munchaga yaxshi olma. Eski sortlarimizdan tosh olma derdik, Semerenka, ko'p joy eshak olma deydi. U olmalar davri o'tdi. O'rniga Green Smith chiqdi. Olmani sxemasiga keladigan bo'lsak, 4 metrga 2,5 metr, 1 metrga emeksilarning bo'laveradi podvoyga qarab. 106, 109, shu 109lar 1 metrga kelinadi. 106lar 2,5, 3 metrga kelinadi. Shaftolini обязательно yo 5 metrga 3 metr yoki 5 metrga 4 metr, 6 metrga 5 metr, 6 metrga 4 metr qilib eksalaring bo'ladi. Standart 5 ga 4 yaxshi. Silneroslar uchun, oddiy olmalar uchun, podvoylar uchun 5 metrga 2,5, 3. Olma haqida ham, olmaga ham shu xuddi shaftoliga o'xshab kuzda sepilinadi, bahorda xuddi shu olmaga shira ko'p tushadi. Shira, qurt hammasi bir xil, sal katta bo'lib qolgan paytda boshlanadi dori sepish. Hamma mevaga ham. Endi gilos haqida atdeniy tema bo'ladi. Gilosga unchalik dori sepilmaydi, buni ham aytib o'tamiz. Endi keyingi mavzuga o'tsak bo'ladi. Qisqacha qilib aytyapman. Tushunib olasizlar, tushunmaganlaring bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar, men sizlarga albatta javob beraman. Do'stlar, kadrimiz o'zgardi, boshqa xonaga chiqdik. Tinchroq xonaga. Xo'sh, sizlar bilan endi o'rik haqida gaplashamiz. O'rik daraxti 6-8 metr, 6 ga 8, 8 ga 6, 6 ga 7, 6 ga 6, 6 ga 5 qilib eksalaring bo'laveradi. Sababi o'rik katta daraxt bo'lib ketadi. Endi sortiga qarab hozir yangi chiqqan sortlar bor. 5 metrga 4 metr qilib eksalaringdan bo'laveradi. Sababi ular daraxtlar katta bo'lib ketmaydi, kichkina holatda meva qilyapti. Ana shu holatda qatib qolyapti keyin daraxtlarimiz. Yangi chiqqan sortlarimiz shunaqa bo'lyapti. Sortiga qarab eksalaring bo'laveradi. O'rikni bilasizlar, eski sortlarimiz bor. Oq kantak, iris deyiladi. Sparak, Sponi, Yubiley Navoiy degan o'riklar bo'ladi. Hammasini quritib qishda yesalaring ham juda foydasi ko'p. Misol shaxsiy meni uyimda 5-6 tub o'rik bor, shu oq kantak. Endi boshqa daraxtlar ham serob. Kanalimga o'tib ko'rsalaring, shu uydagi daraxtlarni videoga olib qo'yganmiz. Har yili 50 kilo, 60 kilo qurigan qoqisini vazni bu 50 kilo, 60 kilo, o'zi ho'l holatda ko'payib ketadi. Shuni qilib bakilashkalarga solib podvalga tashlab qo'yamiz. Qishda qarindosh urug'larga, so'raganlarga beramiz. O'zimiz qaynatib ichamiz yoki ertamanda yeymiz nonga qo'shib, juda shirin, foydali bo'ladi. Xo'p, o'rik ham
Endi katta daraxt bo'lgan o'rikka o'zi asosan qurt tushmaydi unchalik, kamdan kam tushadi, unchalik ko'p dori sepilmaydi. Unda shira tushib qolsa, shiraga qarshi aralashtirib, qurtga qarshi bir sepib qo'yasiz, bo'ldi, suv bilan pishadi. O'rik shu kamchiqim o'rik. Endi mavzuni keyin tushuntirmayapman, chunki videomiz ko'payib ketib qoladi. Nima qaysi meva haqida tushunmagan joylaringiz, savollaringiz bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Endi do'stlar, qaysi meva haqida gaplashamiz? Behi haqida gaplashaylik. Behimiz bilasizlar, kasallik tushgan behlarga oldin, hozir kasallik ancha qaytdi. U kasallikka davo topilgani yo'q hali. Daraxt turishgan holatda barglari qurib, shunday tana-panasi bilan qurib ketyapti. Bunga qarshi hali uncha nima topilgani yo'q. Qandaydir kasallik ancha orqaga chekindi. Baribir bor behlarda. Bo'lib turibdi, uchrab turibdi, lekin meva olsa bo'lyapti. Narxlari ham juda zo'r bo'lyapti. Behini bilasizlar, bittasi katta bo'ladi, ikkitasi 1 kilo chiqaradi. Juda ham serhosil behi. O'zbekiston navlari bor, olma behi bor, nok behi bor. Behini ham turlari ko'p, eksalarni bo'laveradi. Behini ham 5 metrga 3 metr sxemada eksalarni bo'laveradi. 5 ga 4, 5 ga 3 shunaqa qilib. O'zlarining xohishlariga bog'liq bu. Behiga qurt tushib turadi, asosan shu qurtga qarshi dori sepib turasizlar. Shu endi boshqa ortiqcha ish ham yo'q. Behini kesiladi, lekin har yili kesilish kerak behi. Behiga hech ahamiyat berganmizlar, tag stoli, katta daraxtlar endi burama bo'lib o'sadi. Behini bitta xususiyati, behi har yili aylanadi. Misol yerimiz aylanadi-ku bunaqasiga. 365 kunda bir aylanadi. Behiga daraxtga ham xuddi shunaqa bo'lib aylanib sekin-sekin tanasini buraladi. Burama hosil bo'ladi. Uylaringda eski katta behi daraxtlar bo'lsa yoki ko'rgan bo'lsalaring, bir ahamiyat beringlar, shunaqa holat bor behini. Behini bu tomonda turgan shoxi aylanib bu tomonga o'tadi. Xullas, yer qanaqa aylansa, behi ham shu tarzda aylanadi. Shu endi behi ham shu unaqa injiq daraxt emas, bitta shu kasallikka qarshi dori topilmayapti shu. Hamma daraxtlarni ham har yili kesilish kerak. O'zini kesilish tartiblari bor. Yoshligida 3 yil, 4 yil, 5 yil yaxshi kesilsa, keyin kelajakda katta bo'lganda 1-2 yil, 1,5 yil kesilmaydigan daraxtlar bor. Bular haqida ham alohida video qilamiz hali. Daraxtlar kesilishi haqida yozgi obreskalar bor. Bular haqida yana bir video qilamiz. Sizlar bizni kuzatib, obunalikni bosib tursalaring bo'ldi. Endi boshqa meva haqida o'tamiz. Endi boshqa mevaga o'tmoqchi edik. Vaqtimiz ko'payib ketib qolyapti. Meni vaqtim yetarli, prosta video kattalashib ketib qolyapti. Ko'pchilik oxirigacha ko'rgisi kelmaydi. Shuning uchun qisqa qilib 2-3 ta qism qilib qo'yamiz. Xudo xolasa bu videolarimizni ham montaj qilib, boshqa qilib chiroyli qilib qo'yamiz. Xudo xolasa ko'rasizlar. Albatta obunalikni bosinglar akalar. Chunki biz YouTube'da endi o'zi 2020-yil ish boshlaganmiz. Unchalik qiziqmagandek boshqa. Endi bu yil Xudo xolasa YouTube'da rivojlantiramiz. Yaxshi videolar qo'yib boramiz. Sizlar podдержка qilib tursalaring bo'ldi. Endi keyingi videoda gilos, nok, olxo'ri yana qanaqa meva qolib ketdi. Gapirmagan mevalarim bo'lsa kompyuterga yozib qoldiringlar. Mana shu videoga xudo xolasa 1-2 kundan keyin shu giloslar haqida meva qo'yamiz. Yana qolib ketgan mevalar bo'lsa yana shu plus-minus qo'yamiz. Kivi haqida video olamiz, mandarin, limon haqida, hamma mevalar haqida xudo xolasa mevalar olamiz, videolarda olamiz. Rahmat bizni kuzatganlaring uchun. Oxirigacha ko'rganlarga yana bir rahmat. Bizni kuzatib borishda davom etinglar. Agar bog'bon xudo xolasa klientlardan norozi qilmaydi. Shu paytgacha norozi qilmaganmiz. Xudoga shukr. Bizni tanigan bilganlar biladi. Birovni ko'nglini ortmaganmiz, birovni aldamaganmiz. Aldab boshqa ko'chat jo'natmaganmiz. Eng bitta aytib qo'yay videoning oxirida olmada intensiv emasmali tez meva karlikovый deyilyapti-ku, shu nima bo'yicha ko'p odamlar aldanib qolinyapti. Karlikovый ko'chat bilan oddiy sinneros ko'chatni farqiga borishda ham alohida video qilamiz. U kuzda ko'chatlar ko'chirilayotgan paytda, chunki tomiridan ko'rsataman. Bu bunaqa tomir qilib ko'rsatib qo'yaman. Qolgan mevalarga keladigan bo'lsak, shoftoli, nok, sliva, olxo'ri,
Yana behi ham erta mevaga kiradi. O'rik ham 5-6 yilda mevaga kiradi. Shaftoli, olxo'ri, noklar 3 yil, noklar 1 yil, 2 yilda mevaga kiradi. Shaftoli asosan 3-yildan zo'r meva olishni boshlaydi. O'zi ular erta mevaga kiradi. Olmamiz mana men o'zim shaxsiy bog'im 7 yil. 7 yil deganda mana oddiy urug'dan chiqqan sinnerosga ulangan olma 7 yilda hosilga kirdi. Juda zo'r mana 7 yilda kuch-quvvatga to'lib, vaqti dahshat bo'ldi mana. Olmalar ham katta-katta. Kanalımda bor o'zim bog'im. Ko'p video qo'yganman. So'x go'zali bog' ertaki. 7 yil deganda zo'r mevaga kirdi. Bog'imda bir qatori 25-30 tub Krepson olmasi. Hali videosini qo'yaman, uni ham sal kattalashib qizarib olsin. Shunaqa ko'p meva oldi 7 yil deganda. Mana endi men aytayotgan, men xohlagan mevani beryapti, katta-katta sifatli meva beryapti. 3 yil, 4 yil men meva olishga qiziqmadim. Daraxt shakliga kirgizdim, bitta shakliga kuch-quvvatga to'ldirdim. Mana endi men undan xohlagan mevani olaman. Xohlagan razmerda, xohlagan tonnani beradi endi. Xudo xohlasa. Niyatlarimiz yaxshi. Karliko'y olmalariga keladigan bo'lsak, mana 3-yil, 2-yildan hosil berishni boshlaydi. Daraxt ham kichkina bo'ladi. Karliko'ylarda ozuqa tomiri, mayda-mayda tomirlari ko'p bo'ladi. Ana shuning uchun erta mevaga kiradi. Daraxti ham kichkina bo'ladi. Kilo olmani yetiltirishga keladigan bo'lsak, olmani xanadillikka saqlayotganda ham xanadillik chakalar bo'ladi, bir yaxshi. Sinneros olmada daraxtda pishgan olma xanadillikda ham zo'r turadi, mevani ham zo'r yetiltirib, zo'r tarbiya qiladi. Karliko'y intensiv daraxtlarda pishib yetilgan olma bilan oddiy sinneros farqi bor. Sinneros yaxshiroq bo'ladi. Xanadillikda saqlanishi ham, boshqasi ham sifatli turadi. U bahorgacha turaveradi. Shu kungacha turaveradi xanadillikda. Po'k bo'lib qolmaydi. Endi po'k bo'ladi-yu, bu darajada po'k bo'lmaydi. Qum bo'lib qolmaydi. Shunaqangi bilgan o'zim, men hech qayerda o'qimaganman. Hech qanaqangi diplomim ham yo'q, faqat agar bilsalaring, Farg'ona viloyati Quva tumani Shredder safhozida tug'ilganman, shu yerda katta bo'lganman. Opog'im rahmatlik shu yerda agronom, ekonomist bo'lib ishlagan. Bizda bu qishlog'imizda hamma yaxshi tushunib yetadi. Nima qilish kerak, daraxt qanaqa qilish kerak, o'zimiz ko'chat payvand qilamiz, ko'chat ekamiz, ko'kartiramiz, sotamiz. Hayotiy tajribam bor, tajribadan kelib chiqib men sizlarga maslahat beryapman. O'zim qilganman yo o'zim qilmagan bo'lsam, qo'shnim qilgan, qo'shnimnikini ko'rib kuzatib borganman. Mana necha yillardan beri u shu stil ham yaxshi stil ekan. deb o'rganib, hamma bir-biridan o'rganib, shunaqa biz shu darajaga yetib keldik. Aqlim yetganicha men sizlarga o'zim bilgan narsalarni ulashib boraman. Oralaringda kim bilandir balki ishlarimiz, ular sizlarga bog' qilib beraman. Shu paytda men sizlarga o'zim bilgan tajribani qilaman. Hozir internetda juda ham ko'payib ketdi. Bog'bonlar, ayrimlar endi kimligini aytmay qo'yaver, o'zlaring bilasizlar. Bu eskirib qoldi bu stil, bularga bo'lmaydi. Bu usullar noto'g'ri, bu kesilishlar noto'g'ri deb faqat o'zinikini oldiga tashlayapti. Faqat biz qilayotgan stil, biz qilayotgan narsalar to'g'ri, biz chet eldan olib kelyapmiz. Chet elda unaqa, chet elda bunaqa, chet elda bunaqa tarbiya qilinadi. Bu chet el. Qachongacha chet elga havas qilib yashaymiz? Akalar, opalar, bizni kuzatayotganlar. Chet el bizdan o'rgansin. Bizda hamma narsa yetilsa, chet elda gilos bo'lmaydi. Bo'ladi, bir xil joylarda gilos bo'lmaydi. Shaftolisi yaxshi bo'lmas. Bo'lgan taqdirda ham Xitoyda noklari keldi, mana bu trend bo'ldi bitta akaxonimiz. Mana qilish kerak, nokdan tepasi ham, pasti ham o'qlanmagan, zo'r deyapti. To'g'ri, endi o'qlanmagan, bir xilda bo'layapti. Ulardagi imkoniyat bizda yo'q. Ularga davlat berayotgan imkoniyatlar bizda yo'q. Bizda ham bo'lsa, qani edi, bundan ham dahshat qilamiz. Noklari zo'r haqiqatdan, kachestalari, ko'rinishi, vidlari vahshiy dahshat. Hamma mevani bitta nok emas. Bitta yeb ko'ring, ta'mini bilasiz qanaqaligini. Uzumlari kelyapti mana. Qanaqa bemaza uzumlar. Shu nokni bitta yedim bo'ldi. Suvli haqiqatdan zo'ru, ta'm yo'q. Boshqa yo'q. Olmalari mana dahshat. Yana nima deymiz? Yana qanaqa meva? Hamma mevalari mana o'rik keldi. Bemaza.
ko'pchilik bog'larni buzib yuboryapti, rubitsa o'riydi, bilasizlar, qilib qolsa mancha bo'ladi, dumaloq. O'zimiz eng eski sortni bilan chatishtirishibdi. Eski sort nima edi bizda? Qovoq o'rik degan o'rik bo'lardi, katta bo'ladi. Esilib ketadi, uni tip-topga sotardik oldin. O'rik bog'imiz bor paytda. To'kilib ketaveradi. Ta'mi o'sha bilan bir xil bemaza. Vid zo'r. Bog'larni buzib yuboryapti odamlar. U qoqi ham bo'lmaydi, quritib ham bo'lmaydi, mevasini eksportga ham olmayapti, ichki bozor ham olmayapti. Shunaqa akalar, chet el, xorosqon chet elniki desa, anaqa qilmaslik kerak-da, chet eldan o'rganishimiz kerak. 100% shu chet ellikni to'g'ri demasligimiz kerak. Ularni ayrim joylardan olib, bu o'zimiz stillar ham to'g'ri tushuntirishni bilish kerak. Bu stillar ham to'g'ri, zo'r. Bu stilni ham tajribada o'tkazishimiz kerak, tajriba qilib. Chet elda shunaqa tajriba bor ekan. Qani biz ham o'tkazib ko'raylikchi. Bog'ingiz misol 10 gektar yeringiz bor ekan. Shundan 1 gektarni shu tajriba qilib ko'raylik. 1 gektardan qancha hosil beradi, qancha tonna hosil beradi, daraxt o'zgarishi qanaqa bo'ladi, daraxtimiz erta qarib qolmaydimi, meva shoxlari, boshqalari yoki daraxtga bir boshqacha ta'sir qilmaydimi, daraxtimiz tepaga o'sib ketib qolmaydimi, mevani tepada termaymizmi deganday savollar, fikr qilish kerak. Yo'q, mashi faqat biz to'g'ri, qolganlarki noto'g'ri. Biz ham qilib kelyapmiz shu ishni. Siz qilgan, ular qilgan ishni biz ham qilyapmiz. Qilmayapmiz bas. Endi ularni birdan bir yutug'i chet ellarga boryapti, videolar olyapti, boshqa qilyapti. Chet ellardan ko'chatlarni olib kelyapti, ko'paytiryapti yangi sortlarni. Malades, rahmat. Ashlarga, akalarga ham, shunaqa pitomniy laboratoriyalarga ham rahmat. Shu yangi navlarni olib kelyapti. Biz ham u navlardan kaltagini olib kelib, ulab yukartirib sizlarga sotyapmiz ko'chatini, mevasini. Rahmat, lekin bizga o'xshagan dehqonlarga ham omonlamaslik kerak-da. Hammani rizqini Xudo berib qo'yibdi, o'zi bilyapti odamlar ham. Bir marta chaqiryapti, o'sha bilyapti qanaqaligini. Mensimayapti, shuni internetda ko'ryapmiz videolarni, bag'da turib meni achchig'im chiqyapti. Shunday bog'bonga siz nima qilyapsiz? Sizniki noto'g'ri. Ular tavsiya qilayotgan usullar asosan gilosda KGB usul, shoftolida, slivada. Internetda ko'ringlar, shu videolarni qidirib ko'rasizlar. Kesilish tartibini, apressiya tartibini ko'ringlar-da. To'g'ri, endi ularga ham noto'g'ri emasdir. Lekin ular o'rgatayotgan stillar aynan shu gilosda, boshqada, slivada noto'g'ri haqiqatdan. Shoftolini har yili kesilishi kerak tepasi. Har yili tepa shoxlari kesilinadi, olxo'rniki kesilinadi. Agar 1 yil kesmangda shoftoli, ya'ni tepasidagi shoxlari katta bo'lib ketib, shox qarib ketadi. Shoftoli tez qarishlikka olib keladi. Shoftolini yaxshi kesib tursangiz, umri qisqa deydi. 15 yil yashaydi shoftol. 10 yildan ortiq yashaydi, 15 yilgacha yashaydi. Har yili kesib, parvarishni zo'r qilib turing, paytida suvini berib qarimaydi. Yetadi sizga 15 yil hosil bersa shoftol. Shu 15 yildan keyin kim bor, kim yo'q, yangi navlar chiqib ketyapti. Balki siz 7-8 yildan keyin buzib tashlab yangi navda ekarsiz, navlar ko'payib ketyapti hozir. Akalar, mavzumiz uzayib ketib qoldi. Yana gapiramiz, yana videolar chiqaramiz, Xudo xolasa. Patishga yoqtirasizlar degan umiddamiz.